Assalomu alaykum barcha barchangizga do'stlar. Bugungi video roligimizda graf haqida gaplashib o'tamiz do'stlar. Agarda siz kanalimda yangi bo'lsangiz, podpiska tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Keyingi videoda qanaqa kontent ishlashimni kommentariyaga yozib qoldiringlar, o'sha kontent bo'yicha video chiqaramiz do'stlar. Unday bo'lsa do'stlar, biz boshladik. Xo'p do'stlar, ko'pchilik bilsa kerak graf nimasini. Tizimi, o'zimiz graf, shu narsa impuls deb kelayotganini sezsiz bo'ladi. Bunda ishlash nimasi oddiy. Ko'rib turganingizdek, raqib kelayotgan bo'lsa, qizilcha tepa qizilcha nimaga chiqadi? Impulsga chiqadi. Ko'rib turibsizlar? Ana shu narsa. Hop, ko'ramiz mana. Xo'p, hammasi bitta joydan kelgan ekan bularni ham aksi yo'qlib. Mana u qolmadi. Yutib ketdi mana, ko'ryapsizlarmi? O'zi tushib ketdi. Yo'q hozircha. Yo'q, bu tomonda ham yo'q, qoldi kelmayapti. Bir kishi qolgan. Bitta raqib qolgan. Yo'q, bu tomonda ham yo'q. Osh yerda kelyapti mana. Ko'rdilaringiz, kelayotgan bo'lsa, o'zi impuls nimasida qizil tepaga urushni boshlaydi. Xo'p do'stlar, videomiz shundan iborat edi. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr deb qolaman. Kanalimda yangi bo'lsangiz, podpiska tugmasini bosib qo'yishni unutmang do'stlar. Barchangizga omad, salomat bo'linglar.